Toshkent o'zi turgan bitgani tilsim. Bu shaharning tarixi hali ko'p qirralari ochilmagan deyish ham mumkin. Binobarin bu shaharni rivojlanish tarixida o'ziga xos bir xususiyat shuki, ayrim shaharlar bitta joyda shakllanib, bitta joyda o'sib rivojlanib, bitta joyda hozir ham mavjud. Masalan, Buxoro sharif. Samarqand shahri bir joyda paydo bo'ldi, robotlar qismidan kengayib boshqacha tus oldi. Toshkent esa bir necha manzillarda shakllanib, oxiri to'planib bitta shaharga aylangan. Bu Shoshtepadan boshlanadi. Qolaversa, Burgulik madaniyati deb ataladigan bronza davri va O'rta Sirdaryo mintaqasi shaharsozlik hududlarida shakllangan shahar hisoblanadi. Shu jihatdan Toshkent shahrining atroflari juda sersuv, tarmoqlangan suvlar bilan ta'minlangan muhit bo'lganligi sababli qaysi suv qulay bo'lsa, o'shani bo'yida shaharni dastlabki bo'laklari paydo bo'la boshlagan. Ilk o'rta asr shaharsozlik, shahar madaniyati o'zini qobig'iga yana sig'may qoldi. Taraqqiyot shunaqa rivojlanish davri bo'ldiki, endi shahar kattaroq maydonda yangitdan barpo bo'lishi kerak bo'ldi. Yangitdan emas, o'sha ildiz holatni rivoji yangi bosqichda ko'rinish berdi. Bu shahar bosu katta kanalini o'rta qismi anhor deb ataymiz, o'rda deb ataymiz. Ana shu o'rda suvini o'ng qirg'og'ida va chap qirg'og'ida qisman Qashqar mahalla, Qashqar darvoza, Xitoy darvozasi degan joylar bor. Demak, shundan boshlab to ko'kchagacha bo'lgan hozirgi Toshkent miqyosida bir tomoni, deylik, shahar eski jo'va maydoni va undan shimolga qarab yo'nalishdagi yo'llar bo'ylab Qorasaroy va boshqa mintaqalar. Bu yog'i Beshog'och bilan chegaralangan o'rta asr Toshkent shahri paydo bo'ldi. Buyuk Ipak yo'lining muhim strategik manzilida joylashgan ushbu shaharning Toshkent deb atalgunicha Choch, Madina Tashshosh, Shoshkent, Binkat kabi nomlari bo'lgan. U turk xoqonlarini, arablar, qoraxoniylarni, qora xitoylarni, sahroyi mo'g'illarni ko'rdi. Toshkent haqidagi tadqiqotlarning, ilmiy, tarixiy va adabiy asarlarning adadi yo'q esa-da, shahrimizning tarjimai holi hozircha yozib bitkazilmagan. Ya'niki, moziyning ochilmagan tilsimlari bisyor. Toshkent shahri madaniy markaz sifatida juda katta rol o'ynagan. Ayniqsa, islom sivilizatsiyasi jarayonlari bizda boshlangan dastlabki, deylik, 8-9 asrlarda Toshkent juda katta bir ma'naviy markazga aylandi. Men bu yerda Qafoli Shoshi, hozirgi Hazrati Imom deb atab e'zozlab, aziz qilib, hozir juda chiroyli, ko'rkam bir maydon, ko'rkam bir o'ziga xos ma'naviy madaniy markazga aylandi. Bir chekasida Islom instituti ishlab turibdi, bir chekasida O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markazining yangi binosi qad ko'taryapti. Juda hashamatli bino. Yana u yerda 5000, 6000 kishi sig'adigan juda katta masjid barpo bo'ldi. U yerda Mo'yi Muborak degan juda mashhur madrasa hozir butun Islom sivilizatsiyasiga xoski adabiyot qayerda nima bo'lsa hammasi shu yerda juda katta kutubxona qilib qo'yilgan va Qur'oni Karimning Hazrat Usmon Zunurang davrlarida ko'chirilgan nusxasi mana shu kutubxonada turibdi. Bu juda muqaddas joy. O'sha Qur'onning shu nusxasi tufayli ham Islom sivilizatsiyasi markazi maqomiga. Hattoki 2007-yilda Toshkent Islom sivilizatsiyasi markazi maqomida bir yil o'sha maqomni o'zida ushlab turdiki, bu bizni Toshkent shahrimizni tilsim tarixi uchun juda faxrli sahifalar hisoblanadi. Darhaqiqat, xalqimiz orasida Toshkentning tarig'ini yegan chumchuq Makkatillodan uchib keladi degan iboraning uzoq yillardan beri og'izdan og'izga o'tib kelishi bejiz emas. Chunonchi, Toshkent non shahri, Sharq mash'ali, ma'rifat, madaniyat va ma'naviyatning mayog'i kabi qisqa iboralar qalbimizda go'yo muhrlangandek bo'lishi ham
bejiz emas. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida poytaxtimizning yana bir tilsimi, ya'ni ilm ma'rifat maskani hisoblanmış Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti tarixi va buguni xususida so'z yuritamiz. Aynı şu tilsim joylardan biri 1918 yılda tashkil topgan Turkiston Sharqshunoslik instituti edi. Bu o'quv va ilmiy dargoh 1924 yılda O'rta Osiyo Davlat Universiteti tashkil topgan edi va Mirzo Ulug'bek nomidagi milliy universitetning bugungi o'sha vaqtdagi nomi O'rta Osiyo Davlat Universiteti tarkibiga Sharq fakulteti nomi bilan kirib keldi. Ana shu maqomda bu o'quv dargohi, bu ilmiy dargoh juda katta ko'p miqdorda deylik masalan kadrlarni eng yuksak kadrlarni yetishib chiqishiga, sharqshunos kadrlarni yetishib chiqishiga baza bo'lib o'ziga xos bir zamin shakllangan edi. Ana shu yillar davomida sharqshunoslik ilmi O'zbekistonda o'ziga xos jahon sharqshunosligining markazlaridan biriga aylandi. Qolaversa, bu dargohda kimlar yetishib chiqmadi ekan deb so'rasangiz, akademiklardan Rahimaxon Aminova, Bo'rboy Ahmedov, akademik Nig'matilla Ibrohimov, Ubaydulla Isroilovich Karimov, Abdulahad Muhammadjonov, Alibek Rustamiy, akademik. Xullas, sanoq tugamaydi. Bular hammasi mana shu Sharqshunoslik universitetini alma mater. Shu yerda o'qib ta'lim olib, shu yerdan respublika faniga, respublika sharqshunoslik ilmiga ulkan hissa qo'shib ketgan allomalarning nomlarini atab o'tdim. Avvaliga Turkiston Sharqshunoslik instituti deb tashkil etilgan mazkur ilm dargohi faoliyatining ilk yillaridanoq qo'shni mamlakatlar uchun ham sharqshunoslik fanining turli sohalari bo'yicha malakali mutaxassislar yetishtirib bera boshlagan. Bu yerda Turkiston va unga yaqin bo'lgan sharq mamlakatlarining tarixi, etnografiyasi, geografiyasi, o'lkashunosligi, islom tarixi, musulmon qonunshunosligi kabi yo'nalishlar va sharq xalqlarining tillari va adabiyotlari o'rgatilgan. Universitetimiz tarkibida fakultetdan tashqari deylik, masalan, sharq sivilizatsiyalari va tarix fakulteti. Bundan tashqari kompleks fakultetlar tashkil qilingan. Masalan, xitoyshunoslik bittasi. Bittasi quriyoshunoslik. Yaponshunoslik yo'nalish bo'ylab. Bu nima degani? O'sha mamlakatlarni tarixidan tortib, madaniyatdan tortib, diniy munosabatlari deymizmi, ma'naviy dunyosi deymizmi, iqtisodi deymizmi, bugungi potensial salohiyati, ertaga muomalaga kirishadigan bo'lsak, nimalar borligini oldindan biladigan kadrlar. O'sha mamlakatlarning siyosati deysizmi, siyosat bilan bog'liq dunyo siyosatidagi o'rni masalalari kompleks o'rganadigan yangi tipdagi fakultetlar shakllanyaptiki, bizni universitet doirasida bu bizni masalan keng tarmoqlik sohalarni mukammal biladigan yetuk kadrlar, faqat til emas, faqat adabiyot emas, faqat tarix emas, siyosati ham, iqtisodi ham, butun ijtimoiy hayoti deymizmi, etnografiyasi, etnologiyasi deymizmi, o'sha mamlakatda hammasini kompleks o'rganadigan yo'nalishdagi yangi bir tarkibiy tuzilmalar shakllandiki, universitetimizda biz aslida universitet bo'lishimizga sabab shu ham bo'ldi. Ish ko'lamimizni kengaygani sabab bo'ldi. Demak, ish ko'lamimizni ko'rsatilgan o'sha mamlakatlarning butun mohiyati bilan hamma jihatini, xalqini ahvolidan tortib, ijtimoiy, siyosiy jarayonlari, madaniy, ma'naviy dunyosi hammasini kompleks o'rganiladi. Universitet tashkil topgach kun sayin kengayib, takomillashib borgan. Arab, fors, pushtu, hind,
урду, хитой, уйғур, турк тиллари билан бир қаторда, инглиз, рус тиллари ўрғатилган. Шунингдек, хориҷлик талабаларнинг ўзбек тилини ўрғанишига ҳам катта аҳамият берилган. Ман 1966-йилда шаршинослик юнолишига аспирант бўлиб кирганман. Шундан бошланган, ҳозиргача мана 66 бўлса, у ёғи 34 бўлса, бу ёғи 44, 54, сакам 55, 60 йилдан бери шу соҳа да ишлаб келаман. Ман ўзи асли Эрон тилшинослиги юнолиши ва ман тарихий манбашинослик юнолишида ишлайман. Эрон тилшинослиги дегани мани номзодлик ишим суғд тили деб аталадиган қадимги, ҳозир йўқ бу til, тахминан 10-11 асрлар оралиғида бу til ўлик тилга айланди. Туркий til ва тожик тили базасида ўша суғд тилдан қолдиқлар жуда кўп ҳозир ҳам. Махсус тадқиқот талаб масала бу. Демак, суғдшинослик юнолиши бўйича фан номзоди бўлган эдим. 90-йилларни бошларида ёзган докторлик диссертатсиям тарихий манбашиносли юнолишга қабул қилинган. Ман тарихчи манбашинос, ҳам филолог, шарқшиносман. Шарқ халқларининг мумтоз ва ҳозирги замон адабиёти бўйича талабаларга чуқур билим бериш мақсадида 1965-йилда махсус шарқ мамлакатлари адабиёти кафедраси ташкил этилган. Ўзим масалан 4 фан докторим, 10-10га яқин PhD ва кандидат фан номзоди даражасига эришган шогирдларим бор. Суғдшинослик мактаби шакллани Ўзбекистонда, мани атрофимда. Бунда масалан бир неча етук кадрлар ишлаб турибди. Демак, ундан ташқари авеста шунослиги юнолиши шаклланиятди. Бу ҳам қисман мани номим билан ҳам боғлиқ бўлди, чунки авестани таржима қилиш, талқиний мақолалар, бу нарсалар билан сал кўзга кўринган ҳолатлар бор. Бу бизнинг атрофимизда авеста шуносликка ўхшаш бир юнолишни шакллантиришга ҳам сабаб бўлди. Бу соҳада бир фан номзоди PhD етишиб чиқди яқинда ва университетдаги авеста тадқиқотлари маркази бор. Ўша марказ билан ҳамкорлигимиз ва бирга қилаётган грант ишларимиз бор. Бу ҳам ўзига хос бир юнолиш шакллантиришга сабаб бўлиб турибди. Бир оз вақтдан сўнг Ғарбий Европа тиллари кафедраси ташкил қилиниб, Европа тилларини чуқур ўрғатишга алоҳида эътибор қаратилган. Шунингдек, талабаларнинг нутқ маданиятини ўстириш мақсадида чет давлатлардан ўқитувчилар таклиф этила бошланган. Мазкур илм даргоҳи Ўзбекистон Республикаси Президенти қарори асосида 2020-йилдан университет мақомини олди. Биз университет мақомига чиқдик ва масъулиятимиз бу соҳада янада кучайди. Бугунги кунда ишларимизни янгитдан университет мақомида турган талаблардан келиб чиқиб қайтадан ташкил қиляпмиз. Ман умид қиламанки, яқин келажакда биз мана шу университет мақомини оқлайдиган даражада етук кадрлар тайёрлаш хизматида қолдан келган хизматларни адо этамиз. Ва шу университет мақоми берилгандан кейин шу қарорда кўрсатилган бир қатор ишлар амалга ошириш бўйича ҳозирги кунда жадал ишлар амалга оширилмоқда. Жумладан қарорда кўрсатилишича Шарқшинослик университети мақомини кўтариш ва халқаро майдондаги мавқеини ошириш бўйича ҳам жуда кўплаб ишлар амалга оширилмоқда. Бу бўйича алоҳида йўл хариталари ишлаб чиқилди ва бу йўл хариталари асосида ҳозирги кунда Шарқ мамлакатларининг аксарияти билан ўша халқаро алоқаларимиз ривожланиб бормоқда. Ва бу доирада шуни алоҳида таъкидлаб ўтиш керакки, ҳозирги кунда Корея Республикаси, Ҳиндистон ҳамда Белоруссия билан дабл дегри юнолишида қўшма таълим дастурлари ташкил қилинган. Ҳозирги кунда бу ерда шу ўнлаб талабалар бу ўша дабл дегри дастури доирасида таҳсил олишмоқда. Бундан ташқари хориҷий олий таълим муассасаларининг етакчи мутахассисларини таълим жараёнига жалб қилиш бўйича ҳам бир қатор ишлар амалга оширилмоқда. Ҳозирги кунда Миср Араб Республикасидан, Ҳиндистондан, Эрон Ислом Республикасидан, Туркиядан ташқари Корея Республикасидан, Япониядан ўнлаб хориҷлик ўша етук мутахассисларимиз келиб, бу ерда ўзимизни талабаларга дарс бериб келишмоқда. Хориҷий давлатлар билан тузилган шартномаларга кўра
talabalar almashinuv dasturlari ham mavjud va bu almashinuv dasturlari doirasida talabalarimiz hozirgi kunda Koreya Respublikasi, Xitoy Xalq Respublikasi, Yaponiyaga o'sha 1 yillik borib o'zlarining malakalarini oshirib kelmoqdilar. Undan tashqari magistratura hamda doktorantura yo'nalishlari bo'yicha ham aksariyat o'zimizni bitiruvchilarimiz bor, bu yerda malakasini oshirib kelayotganligini aytishimiz mumkin. Toshkent davlat sharqshunoslik universitetining ilmiy faoliyati asosan bu yerdagi qadimiy qo'lyozmalar fondi bilan bog'liq. Bu qo'lyozmalar majmuasi ilmiy jihatdan dunyodagi eng yirik va mashhur xazina hisoblanadi. Bu yerdagi fondda saqlanayotgan asarlarning ichida eng qadimisi 9-asrga, eng yangilari esa 20-asrning 1-choragiga taalluqlidir. 46-80 qarorda ko'rsatilishi bo'yicha bu yerda asosan o'sha bizni o'sha ajdodlarimizdan qolgan meroslar, masalan, nodir qo'lyozmalarni o'rganish borasida ham alohida bir ko'rsatmalar bor. Bu jarayon bo'yicha ham hozirgi kunda juda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan o'sha hozir domla aytib o'tgan manbashunoslik va tasavvuf germanetika kafedrasini tashkil qilinishi, nasib qilsa yangi o'quv yilidan boshlab bu yo'nalishda manbashunoslik yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar tayyorlash bo'yicha alohida qabul kvotalarini shakllantirish bo'yicha takliflar berildi. Agar bu takliflar tasdiqlanib kelsa, bu yo'nalish bo'yicha ham bakalavrlar qabul qilinadi va mutaxassislar alohida shu manbashunoslik va tasavvuf germanetikasi yo'nalishi bo'yicha ham tayyorlanadi. Undan tashqari o'sha O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi Abdurahmon Beruniy nomidagi sharqshunoslik instituti fondida saqlanayotgan o'sha minglab qo'lyozmalarni muomalaga kiritish va ularni o'sha tarjima qilish, tabdil qilish borasida ham asosan o'sha bizning bitiruvchilarimiz hozirgi kunda faol ish olib borishyapti va bu jarayonni rivojlantirish va o'sha qo'lyozmalarni xalqqa yetkazish maqsadida ham o'sha amaliyot bazasi sifatida u yerda hozir foydalanyapti va u yerdagi o'sha nodir qo'lyozmalarni nusxalarini bizning universitetimizga taqdim qilish ham aynan o'sha qarorda ko'rsatib o'tilgan. Alohida bir laboratoriya markaz tashkil qilish bo'yicha ham ishlar ketyapti va bu yerga o'sha tegishli o'sha texnikalari va o'sha qo'lyozmalar namunalari hammasi jalb qilinib, u yerda alohida laboratoriya shakllantirildi va u yerda bevosita talabalarimiz faqat nazariy bilim emas, balki o'sha amaliy mashg'ulot olib borish orqali o'sha qo'lyozmalarni yanada mukammal o'rganib, ular ustida ularni restavratsiya qilish bilan bog'liq masalalar ham, undan tashqari xattotlik, masalan, chunki har bir o'sha sharqshunos o'sha manbani o'rganish jarayonida birinchi navbatda xatni bilish kerak. Xat turlarini ajrata olish kerak. Agar xat turlarini ajrata olmasa, xatni bilmasa, unda manbani ichiga kira olmaydi, uni o'qiy olmaydi, o'zlashtira olmaydi. Shu maqsadda ham hozirgi kunda bir qator ishlar amalga oshirilib bormoqda. Dastlab mazkur ilm dargohida sharq qo'lyozmalarini o'rganishga mo'ljallangan bo'lim mavjud bo'lgan. Keyinchalik mazkur bo'lim negizida qo'lyozmalarni tasniflash, ilmiy o'rganish va tavsiflash, tadqiq etish hamda nashrga tayyorlash, shuningdek, sharq xalqlarining siyosiy, iqtisodiy va madaniy aloqalarini o'rganishga ixtisoslashgan qator bo'limlar tashkil etildi. Sharqshunos ilmiy xodimlar, ilmiy ishga faoliyatga tayyorlanganlik ko'rgan kadrlar tayyorlashni ham alohida ko'zda tutadi va bunga erishyapti. Bizni masalan oddiygina bizni kafedramiz bor. Manbashunoslik, tarixshunoslik va tarix tadqiqotlar metodlari degan magistraturasi bilan birga Markaziy Osiyo xalqlari tarixi degan kafedra bor. O'shandan biz yaqinda manbashunoslik va tasavvuf germanistikasi nomi bilan yangi kafedra bo'lib ajralib chiqdik. Bundan murod maqsad nimadir? Tasavvuf yo'nalishini chuqur tadqiq etish, chunki ma'naviy dunyoni, ma'naviy avlodlarni ma'naviy tarbiyasi, ma'naviyatini yuksaltirish masalasida tasavvuf ta'limotlarining roli katta degan bir masala qo'yilganki, shu munosabat bilan tasavvuf germanistikasi yo'nalishi kafedra qilib ajratildi manbashunoslik bilan birga. Umumiy tarixiy manbashunoslik bir yo'nalish, ikkinchi yo'nalish tasavvuf germanistikasi yo'nalishi, ya'ni tasavvuf merosini mazmun mohiyatiga kirish degan ma'noni bildiradi germanistika degani. Ana shu yo'nalishda
Hozir kadrlar tayyorlashning bir yangi yo'nalishi shakllandi. Bu sharqshunoslik universiteti bugungi maqom mana ikkita binoda joylashganmiz. Yana bitta binoyimiz bor. Vokzal yo'nalishidagi ko'chalardan birida. Uchta binoda ishlab turibmiz hozir. Buni o'zi masalan bizni tobora rivojlanib, kengayib borayotganimizni dalolati. Bu universitet hayoti, butun faoliyati davomida bir necha joylarda yashagan. Ishlagan. Hozirgi milliy teatrni bilasiz. Xadra maydonining bu betida shu milliy teatrning yonboshida bir bino turibdi. Sharqshunoslik fakulteti bir vaqtlar o'sha yerda bo'lgan. Qolaversa SAGU deb atalardi bir vaqtda Srednyeazijskiy государственный университет, hozirgi arxitektura institutini binosi SAGU edi bir vaqtda. Undan keyin mana universitet nimasi yangi maydonlarda katta universitet kompleksi vujudga keldi. Sharqshunoslik fakulteti 1991 yil sentyabr oyida bu institut Sharqshunoslik instituti maqomida ish boshlagan. 1990 yilda Sharq fakulteti negizida Sharqshunoslik instituti tashkil etildi. 1991 yil 15-iyul sanasida esa ushbu ilm dargohi Toshkent Davlat Sharqshunoslik institutiga aylantirildi. Shuningdek, bugungi ehtiyojlarni inobatga olgan holda Sharqshunoslik sohasidagi turli ixtisosliklar va yo'nalishlarning doirasi kengaytirildi. Sharqshunoslik universitetini hozirgi kunda o'sha xalqaro maydondagi nufuzini orttirish borasida hozirgi kunda o'sha O'zbekiston Respublikasida faoliyat olib borayotgan xorijiy mamlakatlarni o'sha elchixonalari va elchilarini ham o'quv jarayoniga jalb qilish holatlari ham bor. Masalan, bir nechta o'sha favqulodda muxtor elchilarimiz hozirgi kunda universitetimizga kelib, talabalarga o'zlarining sohalari bo'yicha, masalan, o'sha mamlakatlar iqtisodi, siyosati bo'yicha, ba'zilari adabiyot bo'yicha talabalarimizga darslar ham o'tib berishyapti. Undan tashqari, sharqshunoslik sohasini yetuk mutaxassislari hozirgi kungacha bitirgan bitiruvchilarimizdan 50 ga yaqinlari shu kungacha dunyoning turli mamlakatlarida favqulodda va muxtor elchi lavozimlarida ham faoliyat olib borishgan va hozirgi kunda ham bir nechta o'sha favqulodda va muxtor elchilari bizning universitetimizni bitiruvchilari hisoblanadi. Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti Markaziy Osiyoda yagona sharqshunoslik oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Mazkur dargoh 1991 yildan 2020 yilga qadar institut maqomida bo'lgan. Universitetimizda talabalarga o'sha o'quv jarayonida o'quv adabiyotlar bilan ta'minlash borasida ham hozirgi kunda o'zimizni universitetda faoliyat olib borayotgan malakali professor o'qituvchilar hamda xorijlik professor o'qituvchilar bilan hamkorligida ham bir qator o'quv adabiyotlarni yaratish bo'yicha ham ishlar amalga oshirilmoqda. Undan tashqari o'sha akademik litsey hamda texnikumlar uchun ham darsliklar, o'quv qo'llanmalar yaratish bo'yicha ham ishchi guruhlari tashkil qilingan va ular ham bu hozirgi kunda bu ishlarni samarali amalga oshirish bo'yicha faoliyat olib borishmoqda. Undan tashqari talabalarimizga qulaylik yaratish maqsadida mana axborot resurs markazi mavjud va bu yerda hozirgi kunda o'sha 200 mingdan oshiq adabiyotlar mavjud. Bularni ma'lum bir qismi bevosita o'sha o'quv jarayoni bilan bog'liq, undan tashqari badiiy adabiyotlar va uni yana bir alohida bir aytib o'tish kerak bo'lgan jihat shundan iboratki, bizni axborot resurs markazida bevosita o'sha o'zimiz sharqshunoslikka bog'liq bo'lgan nodir qo'lyozmalar fondi ham mavjud. Bu yerda ham hozirgi kunda yuzlab o'sha nodir qo'lyozmalarni nusxalari, asl nusxalar saqlanib kelmoqda va bu ham bevosita o'sha sharqshunos talabalarimizni kelajakda malakali mutaxassis bo'lishlari uchun bu yerda o'sha bevosita foydalanib o'qib o'rganishlari uchun zamin yaratadi deb o'ylayman. Universitet fakultet sifatida faoliyat ko'rsatgan davrda filologiya, tarix va iqtisod ixtisosliklari bo'yicha mutaxassislar tayyorlangan bo'lsa, bugungi kunda ushbu o'quv maskanida 10 dan ortiq mutaxassislik bo'yicha ta'lim berib kelmoqda. Binobarin, hozirda universitet tizimidagi fakultetlar soni 25 ga yetgan. Shuningdek, Toshkent Davlat Sharqshunoslik universitetida ayni kunda 20 dan ortiq til o'qitilmoqda. Undan tashqari yana sharqshunoslik sohasida umuman sharqshunos malakali sharqshunos kadrlarini yetishtirish, tarbiyalash maqsadida
hozir kunda o'sha seleksiya masalasiga ham alohida urg'u berilmoqda va mana o'zimizni universitetimiz qoshida hozir kunda bitta akademik litsey Yunusobod tumanida joylashgan faoliyat olib boryapti va bu litseyning faoliyatini rivojlantirish, shakllantirish bo'yicha ham bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda hozir kunda. Bundan tashqari hozir kunda respublikamizda demak bittasi Xorazm viloyatida, Xiva shahrida, ikkinchisi Namangan viloyatida, Namangan shahrida universitet qoshidagi ikkita sharq tillariga ixtisoslashgan texnikumlar tashkil qilindi. Va shu 2020-2021 o'quv yilidan boshlab shu texnikumlarga qabul tashkil qilindi va hozir kunda u yerda o'sha turizm sohasi bo'yicha va o'sha sharq tillariga yo'naltirilgan hamda iqtisodiy yo'nalishlar bo'yicha talabalar qabuli tashkil qilinib, o'quv jarayonlari boshlandi. Yuksak va mukammal ta'lim yurt istiqbolining porloq kelajagini namoyon qiladi. Bugun Toshkent davlat sharqshunoslik universitetidan yetishib chiqqan yetuk va malakali kadrlar mamlakatimizning turli jabhalarida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Bunday faol jarayonlar hozirda ham davom etmoqda. Bahasa kata kerja.